Assalomu alaykum hurmatli televizor ko'ruvchilar. Uyg'ur televiziyasining kundalik xabarlarini ko'rishinglarni qarshi olamiz. Sharq Turkistonda Xitoyning Chag'an bayramini tabriklash faoliyatlari uyushtirilmoqda. Wuhan shahrida aerodrom va poyezd stansiyalari taqilib, harbiy boshqarish holatga o'tdi. Lagerlardagi Uyg'urlarning organ tijoratiga qurbon qilinayotganligi bildirilmoqda. Amerikaning 7 davlatga viza cheklimiz qo'yishni planlayotganligi ilgari surildi. Tövende diktanlar haberlerimizden tepsili mazmunlardı bolsun. Xitoyning har darajalik hukumat axborotlaridagi xabarlarda ko'rsatilishicha, bu yillik Chag'an bayrami arifasida Sharq Turkistonning har qaysi shahar, nahiya, yezi sahrolargacha Uyg'urlar markazlik tarqalgan joylardagi Uyg'ur ommasiga Xitoycha yo'sinda kiyindirib, Chag'anlik masnaviy chaplab, panuslarni osqanligi, yangir usuli o'ynash, ajdarho va shir o'ynatish, Xitoylar bilan birlikda tugir tugib yeyish orqali Chag'anni kutib olishga majburiy tashkillamoqda ekan. Xitoy xabarlar to'g'ri 22 yanvar kuni tarqatgan atalmish Xinjiangning janubidagi yezi qishloqlar qizilg'i purkundi mavzuliq xabarda ko'rsatilishicha, Yamaniyar yezisidagi ammo kanit turishliq kadrlar bosh atirti tashkillagan Chag'anlik faoliyatlar bo'yicha Xitoyning an'anaviy kiyimlarini kiyib, yalpigish usuli, kunlik usul o'ynashga va atalmish Millatlar ittifoqligi tugurini naq maydon o'tugib yeyishga tashkillangan. Xitoy hukumati Sharq Turkistonda yaqinqi yillardan boshlab keng ko'lamli tutqun harakati boshlab, Uyg'urlarni lager qamash bilan bir vaqtda yerlik urf-odatlarni, turmush xosligini, islomiy bayramlarni bostirib, Xitoyning Chag'an bayrami, Panus bayrami qatorliq an'anaviy bayramlarni dag'dug'i qilib o'tkazishni mos qadamda kuchaytirib, Uyg'urlarning Xitoy davlatiga bo'lgan sadoqatini sinaydigan bir imtihon maydoniga aylantirgan. Bu haqda bayonot e'lon qilgan Sharq Turkiston informatsion markazining raisi Abdulil Qarqash, Sharq Turkistonda irqiy va milliy madaniyat qirg'inchiligi elib berayotgan bir mezgilda Sharq Turkistondagi Uyg'ur qatorliq musulmon millatlarning milliy va diniy bayramlarini qattiq cheklab, Xitoy o'zlarining tarixdan buyon davomlashtirib kelayotgan diniy va milliy bayramini Uyg'urlar zich o'ltiraqlashgan joylarda majburiy o'tkazgan va ularning Xitoylarning milliy an'analariga to'liq bo'ysunishini bir imtihon qilgan. Buningdan Xitoy hukumatining Uyg'urlarni yo'q qilish siyosatining avjiga chiqqanligidan derak berdiganligini ko'rib olg'ili bo'ladi dedi. Wuhan shahrida yangi tiplik tarqalishchan virus sababidan aerodrom va poyezd stansiyalari taqilib, ommaviy qatnash vositalari vaqtli to'xtatish va harbiy boshqarish holatga o'tgan. Wuhan doiralari aerodrom bilan poyezd stansiyalarining taqildiganligini, avtobus, metro, paraxod va uzun yo'lli qatnash vositalarining 23 yanvar shu yer vaqti soat 10 dan boshlab vaqtli to'xtatilganligini uqtirgan. Mas'ul doiralar yana taxminan 9 million nüfusli shahardagi fuqarolarga shahardan chiqmaslik to'g'risida ogohlantirgan. Virus sababidan jenidan ayrilganlar soni 17 ga chiqqan Wuhan shahrida fuqarolardan kishilar zich joylardan va ommaga ochiq bo'lgan yig'ilishlardan yiroq turish chaqiriq qilingan. Wuhan virus deb atalgan yangi tiplik tarqalishchan virus nafaslanish, yo'tilish va tush ko'rish orqali tez yuqumlanadi ekan. Virus yuqqan kishilar dastlabda qizish, bo'g'iz og'rish, yo'tilish, nafas olishda qiynalish, ich surishga o'xshash alomatlar ko'riladi ekan. Ig'irlashganda o'pka yollig'ilanish, börekning zaiflashishini keltirib chiqarib, oxirida o'limni paydo qiladi ekan. Erkin Osiyo radiosi xabarida Amerikadagi tunilgan obzorchi va tadqiqotchi C.J. Verilman lagerga solingan Uyg'urlarning atalmish halol organ tijoratiga qurbon qilinayotganligini bildirdi. C.J. Verilman Medium nomli to'rbatda e'lon qilgan maqolasida xalqaro jamiyat Uyg'urlarning masalasida yetarlik darajada inkas qaytarmayotgan bir ahvol ostida yana Uyg'ur lager tutqunlarining badan ichki a'zolarini elish uchun o'ltirilayotganligi haqida ishonchli ma'lumotlar borligini bayon qilib, Xitoy tilidagi bir televiziya kanalida o'zini Ayli deb tanishtirgan bir Xitoy ayolning bu vaqtda guvohlik bergan videosini misol qilib ko'rsatgan. Uning aytishicha, bu Xitoy ayol Shanxaydagi mezgilda 37 nafar saudiyalik arab bemorga Sharq Turkistondan keltirilgan atalmish halol organ, ya'ni odam ishga a'zosi ko'chirilganligiga shohid bo'lganligini aytib bergan. C.J. Verilman yana hozir arab davlatlaridagi to'rbatlarda Xitoyda atalmish halol organ yo'tkash haqidagi e'lonlarning nihoyat oson ko'zga chiliqadiganligini ta'kidlagan. Verilman Uyg'ur faoliyatchilaridan Anvar To'xti, Erkin Sidiqlar bilan o'tkazgan suhbatlardami Uyg'urlarning organ atkazchiligiga qurbon qilinayotganligi haqida ishonchli ma'lumotlarga erishganligini, Angliyadagi bir mustaqil organ tarafidan e'lon qilingan bu vaqtdagi dokladda Xitoy hukumatining har yili oz deganda 69 mingdan ortiq odam ishga a'zosini o'tkazadiganligi va buning Uyg'urlar va Falun Gong muridlaridan e'linganligi haqida dokladi borligini bayon qilgan. U maqolasida mushuning o'xshash barliq detallarni birlashtirganda Uyg'ur lager tutqunlarining organ tijorati uchun o'ltirilayotganligi ehtimolligining intayin yuqoriligini eskartib, xalqaro jamiyatning Yahudiy qirg'inchiligidan keyingi bu zo'r qirg'inchilikni to'xtatish uchun yana qanday paketga ehtiyoji bor deb so'ragan. 很有体会。这个2000年我记得当时，有大概在天津泰达医院就心脏就肝脏就是移植科吧，还是就有37个阿拉伯人啊，就是沙特人。
当时他们就是说起来，为什么要新疆人会被选中呢？因为这些人是要清真的。 Donald Trump hökumətinin Asiya və Afrikadakı 7 dövlətə viza çəkilməsi qoyuşunu planlayotganligi ilgari surildi. Amerika taratqularının xabar qilishicha, Donald Trump hökuməti Belorussiya, Eritreya, Qirg'iziston, Birma, Nigeriya, Sudan və Tanzaniya qatorliq dövlətlərə viza çəkilməsi qoyuşunu planlamoqda ekan. Aqsaroydagi yuqori darajalik bir amaldorning tizimlikning texnik jazmlashtirilmaganligini, ya'ni kam degandimi bir davlatning bu tizimlikka kirgizilish ehtimoli borligini bildirganligi qayd qilingan. Mazkur planning tizimlikka kirgiziladigan davlatlarning fuqarolarining Amerika Qo'shma Shtatlariga kirishni to'sishi emas, iqomat, sayohat va savdo vizalariga ko'rinarli darajada cheklama qo'yishni nishon qildiganligi eskartilib, tafsiloti oshkorlanmagan planga doir xizmatlarning tamomlanishidan keyin Aqsaroyning bu vaqtda bayonot e'lon qiladiganligi bildirildi. Amerika prezidenti Donald Trump 2017 yil 27 yanvarda Eron, Suriya, Liviya, Yaman, Somali, Chad va Shimoliy Koreyaga sayohat cheklamasi qo'ygan bo'lib, qaror keng ko'lamli norozilik namoyishlariga sabab bo'lgandan keyin plandan voz kechishga majbur bo'lgan edi. Keyincha mas'uliyatlarini ado qilganlik uchun Chad mazkur tizimlikdan chiqarib etilgan. Sayohat cheklamasi yumshatilib ijro qilinishga boshlagan bo'lsa-mu, Hawaii va Maryland shtatlaridagi sudyalarning qarorining davlat miqyosida ijro qilinishini to'xtatib qo'yish o'tkiliga duch kelgan edi. Amerika yuqori sudi o'tgan yil iyun oyida Trumpning ba'zi musulmon davlatlarni o'z ichiga olgan 7 davlatga qaratgan sayohat cheklamasini 5 ga qarshi 4 ovoz bilan ma'qullab, uning Amerika asosiy qonuniga uyg'un ekanligini e'lon qilgan edi. Xabarlarimizni ko'rganingizga rahmat. Ko'rishguncha omon bo'linglar. Xayr xo'sh. Allohga omonat.